Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari. Bugun mana hafta kuniga seshanba 23-mart sizlarga Andijon va Shahrixon tumani Holdanbek cho'ja mol bozoridan video tayyorladi. Videomiz aralash chiqdi. Sigirlarni oldik, bo'g'oz mollarni oldik. O'zingizlar endi ko'rasizlar. Videomiz aralash chiqdi. Xudo xolasa hammasidan oldik. Agar videomiz yoqsa videomiz ostidagi like tugmachalarini bosib kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, videoni pastida ekranda o'ng tarafda podpisatsiya tugmachasi turadi. Shuni bir marta bossanglar kanalimizga obuna bo'lasizlar va biz qo'yib borayotgan videolarni birinchilardan ko'rib borish huquqiga ega bo'lasizlar. Bu uchun sizlardan hech qanday megabayt yoki pul olinmaydi. Videomiz yoqsa videomiz ostidagi like tugmachalarini bosib qo'yinglar. Chunki videomiz tez tarqalishiga sizlarni like tugmachalaringizlar o'zi hissa qo'shadi. Qani bo'lmasa videomizni boshlaymiz. Aziz yurtdoshlar, o'zimizni jaydari mollardan mana sigirlardan ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar. Hozir narxlar bilan, barcha ma'lumotlar bilan tanishtirib qo'yamiz. Orqa oldidan ko'rsatib olamizda. Videomiz zerikarli bo'lmasligi uchun uydan buydan ko'rsatamizda tez-tez keyingi videolarga o'taveramiz narxlarni tanishtirib. Aka, bahosini nechta pullardan deyapsiz? 25 milliondan kam bor. Bollari bormi buning? Bittasiniki nog'i bo'lsagan. Mana ko'rib turibsizlar, necha litr sut beryapti aka? Yigirmata dedim ekan, shunaqa dedi, 20 ta suti bor dedi mana. Hozir yana boshqatdan so'rab ko'ramiz. Yirmi litrdan suti bor ekan. Bollari nechinchi bollar aka? Ikkinchisi. Ekan uniki ham ikkinchisidan a? Yosh mollar ekan, mana ikkinchisi bollar ekan. 90lik a? 90lik. 563. 63. 27mi? 27 ekan oxiri. Do'stlar, kerakli odamlarga nomerlar. Ha, nomerlar yozib qo'yaman oxirida. Bu parodasi qanaqa ekan birinchidagini? Golishdi, hammasi golishdi. Hammasi golishdi-na? Hammasi golishdi ekan, narxlarichi? 25 million kam. 25 milliondan kam bora. Bollari bormi bularni? Bollari yo'q, ha? Sog'layaptimi bular? Necha litrdan suti bor? 20 tadan suti bor ekan, suv ekan hammasi. 25 milliondan kami bor deya. Bozorimiz so'radimi? 18 dan baho so'rashyapti mana. Otdan katta mollar mana. Xo'p, bo'ylarini taxminan yerdan bunisi 1.50 ekan, u nariyada ola o'rtadagisi bor ekan. 1.60, 1.70 keladi. 1.65, 1.70 keladi bo'ylari. Narigisiniki. Bunimizniki 1.50, 1.45, 1.50 atrofida. Men taxminan aytilyapti. Hammasi to'qol parodadan ekan, shoqi yo'q variantlaridan. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz aka. 33lik. 999. 0404. 33lik 999 0404. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Uyda yana bormi? Bor. Qanaqalaridan bor uyda? Har holdan bor. Tur, hammasidan bor. Firma bor ekan. Mana dastavkalarni qilib berasizlarmi? Beramiz. Dastavkalari bor ekan, hamma yo'g'i bor ekan. Kelishib qolsanglar ko'rib olishinglar mumkin. Ana aziz yurtdoshlar. Bir haftaga sinovga boshqaga ham beriladi, yeb ichishlari hamma yo'q joyida. Sinovga ham berilar ekan, mana ko'rib turibsizlar. Hammasidan bor ekan. Nechinchi bolasi ekan aka bu? 500. 5-inchi bolasi necha litr sut beryapti? 15 litr suti bor ekan. Necha pul deyapsiz bahosini? 20 million kami bor ekan mana 5-inchi bolasi 15 litr suti bor, 20 million kami bor ekan. Bo'ylari yaxshi. Bo'ylari 1.35, 1.40 atrofida. Orqa taraflaridan ham ko'rsatib qo'yamiz. Bolasi xunajimmi aka? Bolasi xunajim.
Ana görüp durursunlar. Ana aziz yurttaşlar, navbatdagi molimiz Svetda bu ha, Svet parodadan. Svet parodadan görüp durursunlar. Neç pul deyapsiz aka? 27 milyon kami bor aka mana. Kuragi qanaqa yoshi? 3-sini tug'adi. 3-sini endi tug'adi mana. Sog'ilmayaptimi aka bu? 10 litr suti bor. Hozirgi paytga 10 litr suti bor. Yangi tug'sa ko'payadi suti. Hozirgi holatiga 10 litr sut beryapti aka mana. Bozor so'radimi aka? Bozor so'radimi? Hozirgi holatda 10 litr sut beryapti aka Svet parodadan. Toxtonli. 386 dedizmi? 380. 380? 65-26. 65-26. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishlar mumkin mana. Mana aziz do'stlar. Bu enasi ekan. Uning bolasini ovoz ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Bolasi novoz. Bolasi novoz ekan mana. Akamol necha litr suti bor? 25. Necha litrga suti? 25 litr suti bor ekan. Molimiz 25 litr suti bor ekan mana. İkinci bola, bolasini 40 chiqdi. İkinci bolasi, bolasini 40 chiqdi mana. Oğul tog'a, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nech pul deyapsizlar? 35 milyon. 35 milyon kami bor ekan. Bozor nech pul so'radi? Jukini 60 milyon qilyapti, jukini. Bu yoqda ham bormi? Mana bunisi ham bor ekan. Jupini 60 milyon so'rashyapti ekan mana. Bunisini necha litr suti bor? 26 ta unisiniki, 24 ta bunisiniki ekan. Buniki xunazin ekan, buniki novoz ekan mana. Ikkinchi tumsa. To'qol variantlaridan mana. Ko'rib turibsizlar. Parodalar Simental anosu Germanski Svet. Simental bunisi Germanski Svet bunisi ekan mana. Bollarini ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Hop, bo'ylari taxminan 1.35 1.40 atrofida yerdan. Ko'rib turibsizlar, bol narigini 40 chiqibdi. Bolasini. Oltov telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 93li. 448 59 60 qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqishingizlar mumkin. Mana dastavkalarni qilish beradi O'zbekiston bo'ylab. Xohlagan parodalardan bor ekan uyda mana. Aziz do'stlar, navbatdagi mollarimizni ko'rsatib o'tsak. Narxi necha pul deyapsiz aka? Bo'g'ozmi bu? 20 milyon baho etyapti ekan, bo'g'oz ekan. Necha oylik aka? 5-6 kunda. 5-6 kunda tug'adi, 5-6 kunda tug'argan mana. 5-6 kunda tug'argan. Mana orqa taraflardan ham ko'rsatib qo'ysak. Ko'rib turibsizlar. 5-6 kunlik qopda tug'argan. Bozor so'radim aka. Nech pul qilishdi? Bozorimiz so'radi endi. Uyda yana bormi sotiladigan? Mash xolosmi? Hop, buni bo'ylari yaxshi ekan, balandligi yerdan 1.50 atrofida. 1.50, 1.55 atrofida mana. Mana aziz do'stlar, 8 oylik bo'g'oz ekan o'zimiz jaydar mollardan. Bo'ylari 1.20 yerdan 1.10 1.20 atrofida. O'zimizni Svet parodadan bo'lsa kerak menimcha.
Ne spulde aslında kim aldı? 15 milyon. 15 milyon kim var? Ne çaylı boğazın? 8 aylı boğaz eken bazar soradı mı? Soraya 11 milyon soradı. 11 milyon soradı. Ne tüntüsüye boğaz? Turuncu. Turuncuya boğaz eken bana. Ana aziz dostlar, navbatdagi mollarimiz. Ko'rsatib o'tsak. Bo'g'oz aka bu. Bo'g'oz. 20 kun yo bu yerda tug'ar ekan, necha pul deyapsiz? 14 million kami bor ekan. Nechinchisiga bo'g'oz aka? Ikkinchisiga bo'g'oz aka, mana ko'rib turibsizlar. 14 million kami bor deyapti. Bozor savdo qildim aka? Hayot aka. Pazarımız 12.5 sonra yaptık hemen. Arkalarını hem bir kürsatı koysak. Boylar bro 5, bro 10 atrafı da. Taşlar bana körü türsüler. Ulan bu nazin şekilde gel ki? Sigir mi? Sigir egen. Boğaz aga mana. Hamma ma'lumot o'sh qalqoqli berasiz, ashyo qaratmasini bitta video yo'l chiqaradi. Bo'ldi. Zot qanaqa aka ularni? Abliko, Greenford. Greenford sortidan aka, necha puldan deyapsizlar? Ularni 23-26. 26 million jupiga aytishyaptikan. Mana ko'rib turibsizlar. Arka taraflarını hem bir kürsatıp ötsek. Aziz dostlar. Hakem bu lan ne küreye eken? Küreye basma gel. Küreye basma gel. Hali bana bakaman de geldiler ya. Yoş mollar eken. Körü türsüler. Bazarımız soradı mı eken? 11.5'dan bir. Bazar 11.5'dan soradı. Telefon nomerini yazıp kaldırsa bulamak mı ki? Ola. Ayet orası. 91-160-23-72. Kızıkkalla olsa benim ol telefon kılıp alakaya çıkışıyla mümkün. Dastafkalarını verirsinler. Dastafkalarını yaklaşalımız, gelişalımız. Yani. Dastafkalarını koyan yağını kelişilerken bana yüze yana bağım ki? Yüze yana bağım satıl ediyorum. Yüdemez, firmada var. Firma, kanakalar var. Hamasdan var. Hamasidan bor aka mana. Boshqa parodalardan ham bor, tuqqanidan ham bor. Bo'g'ozdan bor. Hamasidan bor aka mana izlab yurmaysizlar ekan, fermaga borsanglar hamasidan topasizlar ekan. Telefon nomerlarini qoldirdik, aloqaga chiqib bemalol borib ko'rib, kelishib gaplashishingiz mumkin. Tuqqonlari ham bormidi aka? Tuqqonlari yo'q. Tuqqonlari yo'q, bo'g'ozlari bor, bo'g'ozlari suvoylari bor, bo'g'ozlari suvoylari, keyin kichkina bo'zakchalaridan ham bor ekan, mana baqaman deganlarga, yosh mollar, chorvaga qiziquvchi akalar. Mana aziz do'stlar, yana bola mol so'ragan obunachilarimizga ko'rib turibsizlar. Mana yana bola mollardan o'zimiz Svetjaydari parodadan. Nechinchi bolasi ekan aka bu? Ikkinchi bolasi ekan. Necha litr sut bormi oldi? 12 deyapti. Hozir 12 litr sut beryaptikan. Bahosini necha pul deyapsiz? 18 million kam bor ekan mana. Orqa taraflardan ham ko'rsatib o'tsak. Bolasi xunajin. Necha pul berdinglar? Olimizni bo'yi taxminan yerdan 1.30, 1.20 atrofida. Mana aziz do'stlar. Yine bola mol so'ragan akalarimizga mana bolasi novvos. Bu bolasi nima aka bu? Bolasi novvos ekan. Ko'rib turibsizlar, bolasini ham bir videoga olib o'tamiz. Bolasi novvos mana buni enasi. Bolasi suvni shakliga aka menimcha. Bolasi sifatlari zo'r ekan mana. Mana ko'rib turibsizlar. Aka necha litr suti bormi oldi? 7 litr suti bor ekan. Bolasi nechinchi bolasi? Birinchisi mi? Birinchi bolasi ekan mana.
Prince diye navvas tuğuttu. Bu da hala sakinciler gibi navvas tuğadı. Bana ozumuzu cahidarım onlardan. Ne tür bu hal etti hafızda gel? 17 kem var. Bazar soradı mı? 14 milyon 200. 14 milyon 200 soradı. Ha, nargen mi ki? Bunu iki halı bulmadı. Savdasızdır. Bunu iki halı bulmadı. Hakan yüde yine bağımla satılıyor diye mi onlar? Yok, biz ayda yılda bir pazarına çıkardık. Ha, bu oldu.